Assalomu alaykum. 8-martga tayyorgarliklar boshlandi. Hozircha shu gullar qoldi. Mana shu birinchi qatordagi gullarimiz 35 ming so'mdan. Tuvagi ham, gullari ham katta-katta. Bemalol kelib ko'rishingiz mumkin. Ikkinchi qatordagi gullarimiz sovunli gullar, Xitoy hidli sovun gullar 30 ming so'mdan. To'rtinchi qatordagi bu gullarimiz 10 ming so'mlik gullarimiz. Beshinchi qatordagi gullarimiz 20 ming so'mdan. Piyonimiz 60 ming so'm. Atirgulimiz ham 60 ming so'm. Bu gulimiz ham 60 ming. Bu gulimiz 45 ming so'm. Gullari ham ko'p, katta-katta.